Assalomu alaykum. Men sizlarga bitta skuterni narxidan 011 topib qo'ydim. Yil 77-yil. Holatda mana injiq ekan. Eng qizig'i mana buni qaranglar buni. To'plarigacha bor ekan. Buni qaranglar buni. Tablolari ya bashi. Tindirib qo'yibdi. Ishqiboz ekan buni. Kolonkalar mana original. Orqada ham Kenworth. Holati vashi zo'r ekan. Motorlari ham holati zo'r. Dokument ham muammo yo'q. Yana bitta zo'r tomoni metanda chiraysizlar mana. Sizlar temir metani bor ekan. Mana. Temir metan. Dokument ham muammo yo'q ekan. Bu sohasini qilib ekan. Xolos davringiz skuterni narxida bemalol pastga raqam yozib berib bemalol chiqaveradi.